Assalomu alaykum Qo'qonim, assalomu alaykum Qo'qonim mehmonlari. O'zbekistonning eng yosh professori va eng yosh rektori. U bugun mumkin 30 yoshda rektor bo'lishi mumkin. 35 yoshda professor bo'lishi mumkin. Va bugungi yangilanayotgan konstitutsiyamiz bilan ertaga va indinga ham shunday bo'lishi mumkin. Hammalarga shuni nasib qilsin. Men o'ylaymanki, ichlarida talabalar juda ko'p. O'zbekiston Davlat San'at va madaniyat instituti Farg'ona mintaqaviy filiali bu Qo'qondagi tarixiy voqea. Sabab san'atkorlarni tayyorlaydigan oliy ta'lim muassasasi faqat Toshkent shahrida bo'lgan. Bu tarixiy qaror edi. Muhtaram prezidentimizga barcha ijodkor yoshlar nomidan, vodiydagi barcha yoshlar va meni shogirdlarim nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Boshlovchilarimiz to'g'ri aytishdi. Men eng oddiy ishchi, mehribon ota-onaning farzandiman. Meni rostdan ham hech qanday oshnog'aynim, aka-ukam, aka-opalarim yo'q. Men shunday oliy ta'lim muassasasi rahbari bo'lganman va bugun ham shunday. Va barchalaringizga shuni tilayman. Hammalar yosh rektor, yosh rahbar, yosh olim bo'lishinglar bugungi konstitutsiyamiz bilan kafolatlanyapti. Hammalarga muvaffaqiyat. Men o'ylaymanki, bugungi jarayonlarda konstitutsiyamizni qo'llab-quvvatlab barcha qo'qonliklar eng birinchi bo'ladi. Salomat bo'linglar.